gidroliz 36 oltinchi test bariy sulfit gidroliziga oid to'g'ri fikrlarni ko'rsating demak bariy sulfid kation bo'yicha gidrolizlanadi xato kation bo'yicha emas anyon bo'yicha gidrolizlanadi chunki bariy kuchli sulfid kuchsiz gidroliz kuchsiz qism bo'yicha boradi anyon bo'yicha gidrolizlanadi to'g'ri sulfit qism bo'yicha gidrolizlanadi ishqoriy muhitga ega ishqoriy muhitga ega to'g'ri bariy kuchli ya'ni asos kuchli kislota kuchsiz bunda muhit ishqoriy bo'ladi nordon muhitga ega demak nordon muhit bu kislotali muhit degani ya'ni kisлый средda deydi ruschada shuni mana buni tarjimasini kislotali muhit deb tarjima qilish kerak nordon muhit deb emas chunki u yerda de nordon degan to'g'ridan to'g'ri ma'no emas agar to'g'ridan to'g'ri tarjima qiladigan bo'lsak xato bo'ladi ozgina kimyoviy o'ylab tarjima qilish kerak ya'ni kislая degani kislotali degan ma'noda kelyapti agar biza bo'lmasa kislotalarni kislotalar emas nordonlar deb aytishimiz kerak edi o'zbekchada biz nordonlar deb aytmaymizku ki, kislotalar deb aytamiz o'sha uchun nordon muhit emas kislotali muhit bo'ladi ya'ni agar kislotalarni o'zbekchaga to'g'ridan to'g'ri tarjima qiladigan bo'lsa kisloti ruschada bo'ladigan bo'lsa o'zbekchada nordonlar bo'lib qoladi o'sha uchun biz uni kislotalar deb qabul qilganmiz buni endi nordon deb emas kislotali muhit deb tarjima qilish kerak abituriyentlar chalg'imasligi uchun ho'p mayli demak davom etamiz ikki va uch degan javob bo'ldi a variant ho'p keling shuni qisqa ionli tenglamasigacha keltirib chiqaramiz bari sulfidi gidroliz qilinadi suv ishtirokida demak bari gidroksidi plus bari demak gidrosulfidi hosil bo'ladi endi ionlarga ajratamiz Bari 2 plyus sulfit minus ionlarga ajraladi. Xo'p. Bari gidroksidi ham yaxshi retsotsiyalanadi bariy ikki plyus ikkita gidrokso demak os minus hosil bo'ladi va bariy 2 plus demak ikkita te... demak gidrosulfid ionlari hosil bo'ladi bu yerda ikkita bari sulfid ishtirok etish kerak edi chunki mana bu yerda ham 2 ta bor va gidrosulfid sulfid ham ikkita bor demak tenglashtirish uchun ikkita te bari sulfid ishtirok etish kerak va suvdan ham ikkita ishtirok etishi kerak endi bu yerda ikkita bari mana bu yerdagi bariylar qisqaradi natijada ikkita s ikkita suv demak ikkita h plyus ikkita gidrosulfit qoladi endi bu ikkilarni qisqartirib yuborsak bo'ladi ya'ni yoniga na, hech narsa qo'ymasdan yozsak ham bo'ladi hammasi yonida ikki bo'lganligi uchun osh minus ash s minus demak mana bu kuchsiz qism sulfit qism mana shu qism gidrolizga uchrayapti suv bilan ta'sirlashadigan qism mana shu bariy emas sulfit qismi va natijada oash ishqoriy muhit degani bu ishqoriy muhit degani bu anion bo'yicha gidrolizga uchrayapti degani mana bu ya'ni sulfid bu anyon gidrolizga uchrayapti mana qisqa ion tenglamada faqat anion bor kation yo'q va hosil bo'layotgan modda oh ya'ni ishqor ishqoriy ishqor disotsiyalanganda oh hosil bo'ladi va muhit ishqoriy degani bu sh hosil bo'lyapti degani ishqoriy muhit bu uch o'sha uchun ikki uch degan javob olishimiz kerak a variant